deyolmayman. Lekin yo'limni bilib yuraman. Qayerdamiz? Qayoqdan bilaman? Daryoni topishimiz kerak. Qayoqqa boramiz? Yoqqa. Yoki yoqqa. Ehtimol ana u yoqqadir. Eshitdingmi? Nimani? Nara tortganini. Mama qaldiroq. Daraxtlar. Yuradigan daraxtlar. Qo'y sen-chi. Bu nima o'zi? Katta burun. Laynus qochamiz. Tez qoch. Ular bizni tutisha olmaydi. Qoch. Yanchib tashlashadi. Nega shuni o'zim o'ylab ko'rmam mana? Shuki, olma o'shib ularni chalqas. Qanday qilib? Bilmayman. Orqa oyog'ida turib raqs tushasanmi? Xullas bilmayman. Yugur, yugur. Nega atrofimizdagi hamma bizdan katta? Uni ovozini qara. Men bunaqa baqira olmayman. Orqada qolib ketma. Ulardan qutuldik. Mana, daydalar daryodan qanday qilib o'tishganini bilib oldik. Lekin yoqib o'tmaymiz. Ajoyib sarguzasht bo'ldi-da. Qo'y yer. Nega ham gapingga kirdim-a? Yur, Laynus. Bormayman. Bir narsa esimga tushdi. Nima? Men juda ham qo'rqoqman. Ketinglar, bahaybat yetarbiyalar. Bari ikki. Ana. Sakira Laynus. Mahkam ushla. Tushib ketaman. Hozir tushib ketaman. Mahkam ushla. Bo'shashma. Yiqilyapman. Yiqilyapman. Qo'rqma, yiqilmaysan. Yo'q, yiqilaman. Laynus, bardam bo'l. Yordam ber shuga. Tezroq Laynus, qimirla. Mahkam ushla. Yordam ber. Ko'taril, ko'taril. O'zing zo'rsan-ku. Tezroq bo'l. Laynus, bo'la qol. Sakra. Qo'y. Ipladi. Laynus. Laynus. Shuki. Laynus. Rostdan qayoqqa ketishganini bilmaysanmi? O'ylab ko'r. Xavfli ish qilishmaydi. Ishonchim komil. Shuki. Laynus. Bu qanaqa joy? Bilmayman. Mozorga o'xshaydi. Toba, kim hammani o'ldiribdi? Hayronman. Bu yerdan keta qolaylik, Shuki. Voy, Shuki. Budaydi. Ha, ko'rib turibman. Nihoyat mehmon keldi. Bu yerda anchadan beri kichkintoylar bo'lmagandi. Shuki. Qarshilik qilish kerakmas. Bu yerga kelibsizlar yo juda dovyuraksizlar yoki g'irt tentaksizlar. Qanaqasizlar? Dovyurakmiz. Tentemiz. Avvaliga ayollar bilan urushga majbur qilishdi. Endi mittavoylarni yuborishibdi. Yaxshisi o'zingga o'xshagan kattalar bilan urush. Hali ham doim urushaman. Sizlar menga sovg'asizlar. Oy. Voy. Ukamni tishlama. Bo'lmasa o'ldiraman.
Odatda oldimda qaltirab, shafqat so'rab turishadi. Bu safar sizlarni qo'yib yuboraman. Ketdik uyga. Daryo ana u yoqda bo'lsa kerak. Undan u yoqqa boramiz. Sirtlonlar, qo'rqayotganimizni ularga bildirma. Agar ularga qarshi birga chiqsak, qutulib qolishga imkonimiz bo'ladi. Linus, nima qilyapsan? Yashirinyapman. Linus, menga yordamlash. Linus, tiqilib qoldim. Barglar bilan meni berkitib qo'y. Ket, iltimos ket. Lanati sirtlonlar, sizlarga qachon kulish kerakligini ko'rsatib qo'yaman. Stay away. Tovuzlaringizni himoya qila oladigan bo'lguringizcha bu yerlardan nari yuringlar. Thank you. Rahmat. Qanday chiroyli, ha? Endi chiqsam bo'ladimi? Qiziq voqeani o'tkazib yubordimmi? Shuki, seni xafa qilmoqchi emasdim. Gapirma. Sen faqat o'zingni o'ylaysan, Linus. Yur uyga. Qanday o'tamiz? Boshqa ilojimiz yo'q. Suzamiz. Ishonching komilmi? Bundan ham battari bo'lishi mumkin. Ha, shunaqa o'xshaydi. Olg'a. Tayyormisan? Oldim men sizaman. Kela qol. Sakira, Linus. Sakira. Faqat og'zingni ochma. Nega oyim bizga suzishni o'rgatmaganlar? Ehtiyot bo'lma, o'ylovim. Shuning uchun deydilar suzishmas ekanda. Muzdekkina bo'ldim. Kel poyga o'ynaymiz. Sal charchadim. Okay. Hamayla. Qayoqqa yuguray? Biz foydali ish qildik. Qanchalik xavotirlanganimni bilasizlarmi? Sizlarni fillar yanchib tashlashi mumkin edi. Sirtlonlar hujum qilishi, timsohlar yeb qo'yishi mumkin edi. Kim aytib berdi? Soppa-soq keldik, oyi. Daydilar daryodan o'tgan joyni topdik. Endi qahramonmizmi? Men onangizman. Meni qahramonim bo'lishingiz uchun biror ish qilishingiz shart emas. Ko'prik endi yo'q. Demak, endi daydilar kelishmaydi. To'g'rimi? Ha, kelishmasa kerak. Ajoyib kun bo'ldi, oyi. Eng yaxshi kun. Tez ketdi bo'lyapsizlar. What
Nima deysan? Hozirda edilar nima qilishyapti ekan? Sirton chapdan kelganda o'sha chiroyli sher uni tishlab otib yuborgani esingdami? O'ngdan kelganda yomon zarba berganda? Birinchi 300 marta gapirib berganingni qizig'iroq chiqqandi. Zo'ravonlikni yomon ko'rasan deb o'ylagandim. Yaxshi ko'rganingni himoya qilayotganingda zo'ravonlik ham kerak. U seni yaxshi ko'rmaydi, tentak qiz. U o'ldirishni yaxshi ko'radi. Agar yoningda bo'lmasam, seni ham o'ldirardi. Yo'q, o'ldirmasdi. Sirtlonni o'ldirsa bo'ladi. Negaki sirtlonlar yomon. U juda chiroyli. Laqabi nima ekan? Cuddles? Floppy? Jim bo'l. U chiroyli, juda kuchli. Daydilar erkin, xohlagan ishini qiladi, xohlagan joyiga boradi. Ular paxmaygan bevatan, unga o'xshaganlar sherlar avlodini sharmanda qilishadi. Senchi? Kechirasiz. Senga necha marta aytish kerak? To'damizga qara, Linus. Eddie nag'darilishiga hayratlan. James, so'galdorlar avvalgidek mazali emasligidan nolishini eshitib xursand bo'l. Babuinlar. Yosh bo'lasan, Linus. Bo'ldi, hozir seni tutib olaman. Shuke, nega bular buncha chaqqon? Sendan chaqqon albatta. Bu yoqqa kel, surib etmayman. Qo'ysang-chi, Linus, uni hech qachon tuta olmaysan. Tutaman, hozir ko'rasan. Voy. Nishonganing tegdi. Yana bir marta. Oldinda yurgan Linus. Senga aql kirish qiyin. Diqqat bilan eshit. Eng yaxshisi bo'yniga chang solish. Muhimi o'tkir joylaridan nariroq turgan ma'qul. Menga bunaqa qarama. Oyi, ov qilish menga yoqmaydi. Bu juda zerikarli joy. Shuki, ov ko'ngil xushlik qilish emas. Sirtlonlarga o'xshab, biz ham hayot bilan o'lim o'rtasida turamiz. Nega biz ham o't yemaymiz? Boshqalar yeyishadi-ku. Birinchi safar hamma ham qo'rqadi. Men qo'rqmayman. Ozgina o'ylab ko'rsang, qo'rqasan. Qara. O'rgan. God. Ey xudoyim, oyi. Ota-onalar biram bi o'xshovki. Ajoyib tashu machiva. Eski odatlarimizga sodiq. Qari sherlarga yordam beradi. Yo'q, eski odatlarga sodiq. Ha, to'g'ri aytding. Zali. Salom Shuke. Salom Flek. Nega meni kuzatib yuribsan? Kuzatib yuribman? Agar kuzatib yursam, allaqachon sezgan bo'lardi. Demak, yaxshi kuzata olmas ekansan. O'zingdagi nima? Hech nima. O'tga o'xshaydi. Men vegetarian bo'lsammikin deb o'ylayapman. O't mazalimi? Zo'r. Nimaga qarab qolding? Hech nimaga. Senga shekilli. Jo'na, bor yo'qol. Ke o'ynaymiz. Yo'q. O'ynaymiz. Qo'pol sen. Panjang non, biram bi o'xshab bo'lib ketibsan. Qitig'lab qo'ymoqchi edim xolos. Linus, bu yerdagi erkak sherlarga nima bo'lgan?
Daryoni uyog'idagi daydilar kuchli, badjahl. Ular boshingga ish tushsa ayt, biz haqiqiy shermiz, senga yordam beramiz deyotganga o'xshaydi. Ahmoq bo'lsam ham o'zimni jasur ko'rsatishga ustaman deydi. So'galdorlar. Ov darsi bo'ladi. Shu shartmikan? Hech kerak yo'q. Linus, Shuki. Mana. Ye? Bu kim bo'ldi? Bu sizlarga uy vazifa. Nima? Oyi. Salom. Qara, buni shirinligini. Ko'zlarimga ishonmayman. Qo'rqma, senga yomonlik qilmayman. Ovqatni o'yin qilma, Shuki. Bu senga o'yinchoq emas. Oye, men uni o'ldiray. Xo'p deng, o'zim o'ldiraman. Oyim ko'rmayotganida qochib ket. Shuki, uni qo'yib yuborma. Yugur, senga omad tilayman. Daryodasizmi? Timsohlar bor. Surbet cho'chqacha meni urib ketdi. Xo'p. Sen ov qilishni istamaysan. Boshqalar o'ldirgan hayvonlarni yemoqchisan. Mayli. Qayoqqa ketyapsiz? Uxlashga. U seniki, Shuki. Ko'ramiz qanchaga yetar ekan. Xo'p. Go'shtni keyinga qoldirib, borib soyada yotaman. Yo'q. Nega qarab qoldinglar? Hoy qushlar, endi birovning ovqatini yemaysizlar. Qara shunichi. Qaytlaring. To'xtanglar. Ana, yana kelishdi. Rahmat, Linus. O'zingizlarga o'zingizlar ovqat topinglar. Jazora ularni ovchi sher. Qaytib kelmanglar. Bu qanaqa sir? Menga hech kim yordam bermayapti. Men yordam berardim-ku, seni jangingni kuzatish yoqyapti. Ketinglar, baqaloq qushlar. Antilopa gnularini yoqtirmayman. Juda yog'li bo'ladi. Qani Linus, Shukidan yaxshiligingni isbotla. Birortasini turib. O'ljasiz qaytsang uyat bo'ladi. Kattaroqni, dahshatliroqni tut. Sen to'g'ri kelasan. Ana xolos. Buyur. Yana boshqatdan boshlash kerak. Daraxtga chiqishim juda ham qiyin. Ha, bolalar, juda ham aqlli emassizlar. Basqal. Basqal dedim. Sen nima qilyapsan? Tomosha bormi bu yerda? Yo'qol. Xor bo'lib ketdim-ku bu yerda. Yaqinroqda birorta sher bormi? Menga yordam kerak. Qayoqda eding, Linus? Buyvollardan qochib daraxtga chiqdim. Faqat Flagga aytma. Flag? Shuki. Biram kulgilisan-ki, ukajon. Istaganingcha kulaver. Shunaqami? Yaqinda ko'rasan. Ana o'shanda bilasan. Nimani ko'raman? Bular hali ko'p narsa o'rganish kerak. Mmm.
bizda. Bu qanaqa tovush? Deydilar narasi. Ular qaytishibdi. Ular jahldorga o'xshaydi. Fantastika. Dahshatli fantastika. Ular tinch yashay olishmayapti. Anchadan beri yomg'ir yog'madi. Endi daryoga yaqin kelishadi. Demak, bir kun daryodan o'tishlari mumkin. Bo'lishi mumkin. Afsuski bo'lishi mumkin. Eshitdingmi? Ha. Balki u ko'rib javob qaytarishimiz kerakdir. Ehtimol. Aslida bu taktika jihatidan noto'g'ri. U yer bu yeringiz lat yemasdan jo'nab qolinglar. Bo'sha. Jo'na bu yerdan. Sherigingni ham olib ket. Hali ham o'shanday do'yurak. Salom. Biz tanishimizmi? Bu menman. Kichkinaligimda meni hayotimni saqlab qolganding. Esingdami? Esimda. Ancha o'zgaribsan. Men o'sha kundan beri shuni o'ylayman. Bunaqa qahramonlikni har kuni qilsang kerak. O'zing bilan o'zing gaplashyapsanmi? Bor ket, Flag. Nega? Men haqiqiy sher bilan gaplashyapman. Ketib qopti. Men senga gapirdim, senga. Yetim bo'lganim uchun senga yoqmayman, to'g'rimi, Shuke? Yetimligingni gapiraverma, juda jonga tegib ketding. Nima bo'ldi? Linus, u... Qo'yaver. Nima deding, Blake? Ishing bo'lmasin. Bo'ladi, u meni opam. Bir-birimizga yordam beramiz. Shunaqami? Unda urushamiz. Bo'pti, qachon desang tayyorman. Qo'y, Linus, u bunga arzimaydi. Bore. Xafa bo'lmagin-u. U seni burdalab tashlardi. Bulardan qaysi birlari seniki? Hammasi bir-biriga o'xshaydi, hammasi yaxshi. Meni bolalarim chiroyli. Shunaqami? Nima, gapim yoqmadimi? Yo'q, nega endi? Nima bo'lgan deb hammasi yaxshi. To'g'ri. Flag bugun juda chiroyli. Hadib Flag, Flag deyaverasiz. U bilan yaxshi do'st bo'lishingiz mumkin, Shuki. Qo'ysangiz-chi? Nega? Unga ishonib bo'lmaydi. U sotqin. Flag senga g'amxo'rlik qiladi. Yo'q, qilmaydi. Uni yetim qolganiga achinaman. Lekin bunaqa surbet sherni ko'rmaganman. U bilan ko'proq gaplashsang bo'lardi. Hammasi jonimga tegdi. Shu ham to'dami? Dunyoda boshqa sherlar ham bor. Masalan, deydilar. Deydilar? Ha. Ular qonxo'r qotil. Bizni yerimizni bosib olishmoqchi. Ulardan nariroq yur. Qachon bir-biringizga baqirishni bas qilasizlar? Unga isbotlab beraman. Yaxshi. Cho'chitib yubormayman. Sekingina. Salom. Mendan qo'rqma. Senga yomonlik qilmayman. Hozir seni tozalab qo'yaman. Tinchlan, jimgina o'tir. Qayoqqa? Shu yerda tur. Qimirlama. Endi seni oyijoning bo'laman. Mana shunday. Shunday. Meni yaxshi, mehribon sherman.
Menda sizlar uchun bir syurpriz bor. Ey xudoyim. Qanaqa syurpriz ekan? Hozir ko'rasiz. Yuringlar. Alayno, sen ham borasanmi? Xo'p. Yaxshi narsa mumkin ish qilib? Qoyilman shuki. Yomonmasa? Uni men o'ldiraman. Sabr qilinglar. Hozir boplayman. Nima? Yo'q, u kichkintoy-ku. Nima? U asrandi bolam. Unga Martin deb nom berdim. Esini yebsan. Hechimda. Biz antilopalarni yeymiz. Uni yemaymiz. Yeymiz. Yo'q. Sen urg'och shersan. Urg'och sherlar ov qilish kerak. Agar hammamiz vazifamizni bajarmasak nima bo'ladi? Sen o'z hissangni qo'shmayapsan. Katta bo'lishingni kutib charchadim. Do'st orttira olmasam, hech bo'lmasa hayvoncham bo'lsin. Qanaqa do'st? U deydi. Deydi? Sen tentak, o'jar qizsan. To'damizning o'z qonuni bor, shuki. Har birimizning o'z ishimiz, uyimiz, do'stlarimiz bor. Sen o'z burchingni ado etishing kerak. Bema'ni xayollaringni yig'ishtir. Gapiraverma. Qayt orqaga. Qayerda aziz bo'lishimni bilaman. Xayr oyi. Xayr Linus. Tutolmading. Bo'sha. Hello. Salom. Men shukiman. Seni laqabing nima? Qora. Aka-ukalaringnikichi? Chiroyli pahlavonmi? Yaqin toy bo'lsan, nega to'dangdan ketding? U yerdagilar meni tushunishmaydi. Nimani tushunishmaydi? Hech nimani. Men seni yoningga keldim. Seni tushundim. Tushunganing yaxshi. Kel bu yoqqa. Meni ota-onang bilan tanishtirmoqchimisan? Yo'q. Ularni yeb qo'yganman. Ha. Hazillashdim. Yaxshi. Kulgili gap. Shu sherlar makonimi? Xursand kutib olishmayapti. Ularga bunaqa qilmanglar degin. Qarayverishsin. Men sen bilan faqirlanaman. Shuki bilan salomlashinglar. Salom, Shuki. Tanishganimdan xursandman, Shuki. Ularga yoqqanga o'xshayman. Do you remember?
Do'stim Garrini tanidingmi? Sen Flakning onasini o'ldirding, ya? Og'zingni ochguningcha yaxshi eding. Qo'rqma. U senga ko'nikib qoladi. Shuki qayerda ekan? O'shada edi yonidanmikin? Nima deysan? Yo'q. Uni men haydadim. Nega ham haydadim, ha? Qo'ying, oya. O'zingizni ayblamang. Unga har narsa bo'lgan bo'lishi mumkin, ayniqsa daryodan o'tgan bo'lsa. Qorni ochsa albatta qaytib keladi. Agar unga bir nima bo'lsa, o'zimni kechira olmayman. Tur qora. Yur, aylanib kelamiz. Mudrab qolma, deymi? Gapingni eshitdim. Yur, dengasaga o'xshab yotaverma. Yur. Yo'q, men dengasa emasman. Unda tezroq yur. Bo'la qolsang-chi. O'zing tezroq yur. Men shundoq ham chaqqonman. Shunaqami? Sen juda zerikarlisan. Hali ko'nikib ketasan. Eshitdingmi? Ularga ketayotganimni aytishim kerak edi. Shuki. Linus. Yo'qda nima qilyapsan? Men shunda o'zim. U kim? U kim? Qaytib kelgan. Oyim seni kechiradilar. Kechirishlarini keragi yo'q. Boshqalardagi bo'lmaymiz, doim yonma-yon yashaymiz deb qasam ichgandik. Qayta olmayman. Meni joyim shu yerda, qoraning yonida. Yur, Shuka. Men borishim kerak. Sen xato qilyapsan. Bizlarga sotqinlik qilyapsan, Shuka. Ovga chiqishimiz kerak. Sen bilmaydigan bitta to'da bo'lib ovlaymiz, hamma qatnashadi. Sen tashqi chiziqda bo'lasan. Tashqi chiziq? Meni sevimli joyim. Faqat uni qayerdaligini eslat. Biz antilopalarni sen tomonga haydaymiz, sen ularni kutib olib o'ldirasan. Lekin men ov qilmayman. Tashqi chiziq. Iloji boricha naroqqa. Juda yaxshi. Bo'ldi. Ana shunday. Joyingda o'tir, Shuka. Yo'q, ular men tomonga yugurishyapti. Men bu ishni qila olmayman. Kechiringlar, siz o'ylagandek tajribali emasman. Sizlar tushunmayapsizlar. Tegmanglar unga. Tegmanglar. Nega unday qilding? Men ovlamayman. Urinib ko'rganman, bo'lmadi. Bu yerdagi odatlaringni unut. Bu yerda yo o'ldirasan, yo och qolasan. Yaxshi uchrashuv bo'ldi. Endi ma'qulgina oilangdamassan. Bizlarni bittamizsan. Bugun meni uyaltirib qo'yding. Demak, Shuka qaytib kelmas ekanda. Balki uni yeb qo'yishgandir. Ovozingni o'chir, Flak. Uni g'alatiligini bilardim. Men bilan qolish imkonini boy berdi. Hozir juda chiroyli, kuchli bo'lib ketganman. Ko'ryapsanmi?
Sırplonlar. E'tibor berma, balki o'zlari ketishar. Biz tomonga kelishyapti. Ularni haydash kerak. Ha, balki o'zimiz ketarmiz, nima deysan? O'ljamiz ularga tashlab ketamizmi? Yo'q, sirklonlardan hamma narsani kutsa bo'ladi. Umuman qornim ham och emas. Flek, axir bu burchimiz-ku. Yordamlash menga. Burch. Bu kurashga chaqirgan emas o'zing xalqing. Sen qo'rqoq maqtonchoqsan. Ketlaring. Ketdida. Yo'qol. Yo'qollaring. Yana kelasanlarmi? Barakalla, Linus. Opayni ketishi seni haqiqiy sher qildi. Flek arazlab yuribdimi? Hammasi jonimga tegdi. Doim yosh bolaligimcha qolmayman-u. Sen bilan faxrlanaman. Yolg'izman. Qarindoshlarimni sog'indim. Bu yerdagilar meni yomon ko'rishadi. Nima kutuvding? Ov qilmasang ular uchun dangasa, tekin xo'rsan. Ko'rdingmi? Istasang muloyim bo'la olasan. Men ham boshqalarga o'xshashga harakat qilaman, so'z beraman. Rahmat. Yolg'iz gaplashib olsak bo'ladimi? Shuni istasang mayli. Avval men sen uchun alohidaman deb o'ylardim. Endi hayronman. Sen alohidasan. Rostami? Meni nima boshqacha? Hamma sherlar boshqacha. Tushunmadim. Lekin sen hozir hammadan boshqachasan. Orqangda karkidon. Ishga kirish. Menga qara, bu men uchun juda muhim. Qiz bola yaxshi munosabatga, qo'llab-quvvatlashga muhtoj bo'ladi. Yo'qsa, gapimni eshityapsanmi? Ha. Ko'rdingmi? Hech gaplasha olmaymiz. Nima? Senga bir muhim gapni aytmoqchi edim. Bilasanmi, karkidonlar. Yaqinda bolalarimiz bo'ladi. Xursandman degin. Xursandman. Lekin bu haqda keyinroq gaplashamiz. Yo'qol bu yerdan. Karkidon kelayotganini aytsang bo'lardi. Qora. Sen meni himoya qilishing kerak. Ona bo'laman deb tekinxo'rlarni ko'paytirasanmi? Bo'lganing yaxshi. Ovozingni o'chirib paxmaygan. Bolalarim tezroq dunyoga kelsa edi. Bu yerda enaga yetarli. Kim enaga bo'lishni istaydi? Seni basharang kir bo'pti. Ket tozalab qo'yaman. Bo'ldi, bas qil. Yana shunaqa qilsanglar, hammangni gariga berib yuboraman. Bolalarim. O'zimni shirin toylarim. Ular chiroyli-ya.
ko'zlari senikiga o'xshaydi. Chiroyli bolalar ko'p bo'lgani yaxshi. Ha, to'g'ri. Dadangiz sizlarni yaxshi ko'radi. Hammasi yaxshi bo'ladi. Hammamiz baxtli yashaymiz. Salom. Shu yerda ekansan-da, James. Seni hamma yoqda qidirib yuribman. Biz kutgan, ammo yuz bermaganini aytaman. Ko'p narsa bo'lmadi. Daydalar kelishmadi. Kelishadi. Sezyapman. Kechirasan, bu men. Terlab ketdim. Tabriklayman, yana to'rtta tekinxo'r. Bizni tinch qo'y. Bolalar, Gari amakingiz bilan o'ynanglar. Sirtlonlar bilan o'ynasanglar yana yaxshim. Kel yonimga. Kel bu yoqqa. Nari bor. Ortiq chekishkin toylar. Qo'rqmanglar. Ularga ehtiyot bo'l, xo'pmi? Seni bir kamchiliging bor, Linus. Oyingni erka toysan, to'dadan keta olmaysan. Ozini yomundan ko'ra ovqal. Men sendek emasman, men bemalol ketaveraman. Bor, ketaver. Meni qoldirishga ko'ndira olmaysan. Men o'zimga o'zim xo'jayimman. Hoziroq ketavermaysanmi? Rostdanmi? Bilaman, yetim bo'lganim uchun shunday deyapsan. Fleck, yana bir marta yetim so'zini ishlatsang, panjalaringni uzib olib g'ajib tashlayman. Iya, senga nima bo'ldi? Oyingiz qo'rqib ketdi. Sizlarni yaxshi ko'raman. Bunaqa hazillashmanglar, bolalar. Gari, bolalarimni nima qilding? Yo'qotdingmi? Ehtiyot bo'lmaysanmi? Yo'q. Axir ular bola-ku. Ular begunohku. Ovqat hammaga yetmaydi. Bolalarni o'ldirganingni qora bilsa nima deydi? Quloq sol. Oxirgi bolang ham o'lishini istamasang, unga aytmaysan. Rory, sen tirikmisan? Shirin to'yim. Bizga yaqinlashma. Yur. Yur, bolajonim. Bolalarimni o'ldirdingmi, Garri? Jim bo'l, qora. Men sal qiziqqonman, lekin ahmoq emasman. Bostirib borish kerak. Hoziroq. Hali vaqtli. Nega? Ularning yeri yaxshi. Hamma narsasi yaxshi. Biz sahroda yashayapmiz. Ha, daryo qurib qoldi. Yaqinda undan o'ta olamiz. To'satdan hujum qilish kerak. Hammasini o'ldiramiz, kichkina bolasini ham. Nima qilish kerak bo'lsa, shuni qilamiz. Qo'rqma, Rory. Bu yer bizning joyimiz emas.
Biz birgamiz. Shuning uchun hammasi yaxshi bo'ladi. Biz yulduzga o'xshaymiz. Birga yashash yaxshi. Yur. Menga suyan. Hammasi yaxshi bo'ladi. Yur, qo'rqma. Panjalaringni birin-ketin qo'yaver. Men bu yerdan yurganman. Qiyin tuyulsa ham, aslida oson. Rost. Ana shunday. Yana bir qadam bossang, bo'ldi. Nariga qirg'oqqa o'tishimiz bilan... Tutirib tashla, qo'rqma. Ana bo'ldi. Biz uyga ketyapmiz. Uyga. O'z uyimizga. Yo'q, sen yanglishyapsan. Haliyam iske uchmisan, Flek. Salom, Linus. Salom. U yerda yashab ketolmadingmi? Juda ham unchalik emas. Seni to'damizga qo'sha olmaymiz. Nega endi? Biz ochmiz. Bizga ovchilar kerak. Yordam bera oladiganlar kerak. Sen ham shunday fikrdamisan, Linus? Ha. Unda faqat sizlarni ogohlantirishim qoldi. Daydalar bostirib kelishmoqchi. Tayyorlaninglar. Sen qayoqqa borasan? Qo'rqma. Biz ulardan kuchsizmasmiz. Ehtiyot bo'l. Shoki ketdi. Eshitdimikan? Bilmayman. Endi buni ahamiyati yo'q. Ularni osongina yengamiz. Quloq solinglar. Ular daryodan o'tishmoqchi. Lekin orqadan hujum qilishlari ham mumkin. Agar butazordan kelishsa, Flay kutib oladi. Avvalgi safardagidek dovdirab qolmaylik. Edi, sen asosiy o'tish yo'lini qo'riqlaysan. Xo'p, endi sen boshliqsan. James boshqa tomondan qo'riqlaydi. Rozimisan, James? To'g'risini aytsam, qornim och. Uyqing kelayotgan bo'lsa, tur aylanib kel. Aylanib kelsam, qornim to'yarmidi? Qorning to'q bo'lsa ham daydalar bilan urushish oson emas. Bizda kuchlilar deyarli qolmadi. Ovqatlanaylik, Flek. Juda kulgili. Xayr, yigitlar. Qayoqqa ketyapsan? To'dadan ketaman. Nima? Senga maslahat beraman. Yo atrofdagi hayotni ko'rishdan qo'rqasanmi? Shunaqa gap aytaman deb o'ylamagandim. Sen bizga keraksan. Bir umr shu yerda qolib keta olmaysan. Vaqti kelsa ketarman. Sen qo'rqoqsan. Urush yaqinlashganda ketyapsan. Men qo'rqoqmasman. Bizni tormor qilishmoqchi. Sen qochishdan boshqa chora topolmading. Shuki to'g'ri aytgan. Sen doim faqat o'zingni o'ylagansan. O'zimni? O'zimni o'ylamasam, kim meni o'ylaydi? Ehtiyot bo'l. U begona. Yonimda tur. U xavfli bo'lishi mumkin. Sen kimsan? Lashman. O'zing kimsan? U mendan so'radi shekilli. Men Shukiman. Sen Pride'da emasmisan? Ancha oldin dunyoni ko'rgani ketgandim. Sen-chi? Nega ular bilan yashamayapsan? Atrofda chakalakzor. Buning tarixi uzun. Daydalar bizga xavf solishyapti. Sen ketganingdan beri ko'p voqealar bo'ldi. 2 yil yo'q bo'ldim. Ko'p narsadan quruq qolibman. Yolg'iz yashab zerikmaganga o'xshaysan. Yolg'iz yashash har doim ham yoqavermaydi.
Bilaman, qorning ochdi, Rory. Bir vaqtlar bu yerda daryo oqqan. Meni eski tanishim. Qo'rqma. Endi u tishlamaydi. Yur. Men hamma narsani bilaman deb o'ylardim. Endi bildim, foyda keltirish muhim ekan. Sen yolg'iz yashama. Biz sherlar birgalikda kuchlimiz. Sen shu yerda tur. Meni ham hissamni qo'shadigan vaqtim keldi. Daydalar bilan yashab ko'p narsani o'rgandim. O'ldirish yoqimli ish emas, lekin hayotimiz shunaqa. Tishimiz shuning uchun kerak. Yur, bu bizga emas. Buni olib borib berish kerak. Sakira. Sakira. Ustiga chiq. Chiqdingmi? Mahkam ushla. Ketdik. Bu ularga quvvat beradi. Xayrli tong, James. Hamma yo jimjitmi? Ha, hamma yo tinch, osoyishta. U nima ekan? Umi? Ha, u yangi go'sht. To'dariki. Kechir, Rory. Quriyotgan faqat daryo emas. Nimadir bo'lyapti. Yo, tavba. Uxlab qolay deyapman, bu o'shalarmi? Olg'a, Linus. Bular o'shalar. Tayyormisan, James? Nima, vaqt bo'ldimi? Eddie, tur. Bu yerda urushmaymiz, bu yer tor. Aytmagunimcha pistirmada o'tiringlar. Omad yor bo'lsin. Ha, omad kerak bo'ladi. Boshlaymizmi? Ancha qarib qopsizlar. Keyin afsuslanasan. Ko'pdan beri shu kunni kutgandim. Flek, bizga yordam bergani keldingmi? Linus, men daydilar bilan birgaman. Menga sig'indi bechoraga qaragandek qarashlari jonga tegdi. Ular seni oyingni o'ldirishgan, Flek. Kelajak ularniki. Sizlar muhimi birlik deysizlar, unaqa emas. Muhimi omon qolish. Eng kuchli va beshafqat bo'lish kerak. Tushunyapsanmi? Beshafqat.
Bu safar yig'inga kech qolmadimmi? Sen kimsan? Varshman, opang aytdi sizlarga yordam kerak ekan. Suki. Suki. Oyi. Juda ta'sirli manzara. Suki. Yo'ldan qoch. Unday qilma. Mana buni pastga tashlab yuboraman. Yo'q, bola jonim. Qo'y varona. Qotil. Qo'y var. Qo'y var. Bolamni qo'y var, Gari. Demak, bolalarimni sen o'ldirgan ekansan. Men bilan jang qil. Qo'y shuki. Men bilan urushadi. Juda yaxshi, o'g'lim. Urushamiz. Qiyalik, uyoq qiyalik o'ynaymiz. Sirg'anib ketdingmi? Hozir shafqat so'rab yalinasan. Shafqat? Undan ko'ra o'lganim yaxshi. Ukamga tegma. Rahmat shuka, o'zingga qo'y ber. Sen uni yengasan, Linus. Yaxshi, Linus. Qutqar meni, qora. Sen bolalarimni o'ldirding, Gari. Qutqar meni, qotil. Bo'ldi, daryo tomonga ketamiz. Yur, Flag. Bir o'zim qoldim. Kim men bilan urushadi? Yo'q. Hozir o'ldirish o'lish vaqti emas. Hatto senga ham, Flag. Hali men kuchli dov yurak sherlarini to'plab qaytib kelaman. Mana ko'rasan. Ha, yugur, yugur. Yuguryapman. Hali ko'rishamiz. Bo'g'lading, Linus. Shu yerdan birov tushib ketadi degandim, ha. Linus, senga aytganmidim? Sen bilan faxrlanaman. Aytgan deysan, lekin rost emas shekilli. Endi bu rost. Nimadan boshlashni ham bilmayman, oyi. Shuki. Shuki. Afsuslanyapman. Yengilishman. Gapirma. Menga birinchi nevaramni tanishtir. Rahmat senga, Lash. Opam bilan tanishga o'xshaysan. Ha, biz uchrashgandik. Aslida ko'rinishim hozirgidan yaxshiroq edi. Ehtimol shundaydir. Sen kuchli, yaxshi uka bo'libsan, Linus. Qo'y senchi. Men ketyapman, Shuki. Ketyapsanmi? Bu urfdan qolgan. Sendan xotirjamman. Seni lashing bor. Men borib dunyoni ko'ray. Taqdirimiz qanday bo'lsa ham bir-birimizdan uzoqlashmaymiz degandik. Kerak bo'lib qolsam, qattiq nari tort. Shunda qaytib kelaman. Bilasanmi, hammasi yana joyiga qaytdi. Bu yerda yashash juda oson bo'lib qoldi. Menimcha bu yerdan ketadigan vaqtimiz keldi. To'g'ri, yangi maydon, yangi dushman qidirishimiz kerak. Ha. Gap shundaki, bizni haydashyapti. Bularni ham kuch ko'p. Ana yana jahldor bashara. Menimcha endi seni navbating.
Yok, senin abatın. Men aldingi safar jahildor edim. Men aniq bilaman, endi senin abatın. Ehtiyot bo'linglar. Tırnoqlaringiz botyapti, rahmat. Bolalar kelinglar, hamma kelsin. Sen ham Rory. Shuke. Sen ham kelasanmi? Kela qol. Xo'p, mayli. Sen boshliqsan. Bu gap unchalik to'g'ri bo'lmasa ham. Film Yoshlar teleradio kanalida o'zbek tili